Nimamiz ko'p. Hattoki madhiyamizning birinchi so'zi boshlanadi serquyosh degan gap bilan. Yildan yilga energetika taqchilligi chuqur his etilayotgan O'zbekistonda quyoshdan elektr olishni ko'paytirish takliflari bot-bot o'rtaga chiqadi. Biroq hozircha qimmatligi sababli bu usul bilan uyini yoritishga har bir o'zbekistonlikning ham qurbi yetmaydi. Yosh tadbirkor Behruz Hamzayev esa quyoshdan foydalangan holda har bir xonadonni anchayin arzon va barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlovchi loyihaga qo'l urganini aytadi. Energetika sohasida O'zbekistonning muammo yetarlicha. Qishloqda bu holatlar haligacha o'zgarmagan. Qaysidir qismlarimizda svet bor, svet yo'q. Bu endi men hech kimga nima deydi, sir aytayotganim yo'q. Mana qishichi qancha bir har xil hodisalar to'g'risida eshitdik. Bu shunga yetdim. Biz ham bir narsani shu holatni qanaqa qilib o'zgartirsak bo'ladi? O'zgartirsak bo'ladi-ku, imkonimiz bor-ku. Shohimardonda tug'ilib o'sgan Behruz o'zining bolalik kunlari ham chiroqsiz o'tganidan mamlakatdagi energiya muammosini hal etish haqida bosh qotira boshlagani haqida gapiradi. O'sha payt men uchun go'yoki hayot to'xtab qolardi. Endi faraz qiling, qishloq, hali shahar bor, ko'chaga chiqasiz, oshnog'onalaringiz bilan qayerga-qadir borasiz, park. Bu variantlaringiz ko'p nimadir qilishni, kuningizni hordiqni chiqarish. Endi qishloqda svet bo'lmasa televizor bo'lmaydi. Endi internet o'paytlar bo'lmagan, internet yo'q. Kitob o'qirdim, kitob o'qishni men juda yaxshi ko'rardim, lekin kechasi quyosh bitishi bilan tog'li hudud hisobligi quyosh tez bitardi. Quyosh yo'q. Kitob o'qish imkoniyati yo'q. Endi shaham yoqib o'qiysiz, endi kerosin lampa qilasiz. Endi baribir lamp shaham ham qanchaga yetadi? Behruz Hamzayev quyosh panellari O'zbekiston uchun yangilik emasligi, ammo u quyosh energiyasidan yangicha usulda foydalanishni taklif qilayotgani va bu usul bilan xonadonlarni bor yo'g'i 1 million so'mdan boshlab yoritish mumkinligini bildiradi. Biz nimaga 100 dollar, nimaga 1 million so'mga olib tusha oldik? Tadqiqotimizga ko'ra, isitish manbayiga eng ko'p energiya sarf qilinadigan o'sha ekan. Demak, isitish manbayini biz olib tashlayapmiz. Isitishni alternativasi bor. Uyimizlarni isitishni alternativasi bor. Undan tashqari O'zbekistonda deyarli 9-10 oy. Ya'ni siz bu loyiha bilan, bu qurilmalar bilan uylarni isitish yoki sovutish tizimini taklif qilmaysiz. U chiqarib tashlangan. Ha, bu qurilmamizda albatta chiqarib tashlangan, lekin uyni ham isitishni, sovutishni ham ulasangiz, bizda boshqa solyushnlarimiz bor. 1 kilovatlik, 3 kilovatlik, 5 kilovatlik uyda har bir jihozingizni ko'taradigan ham bor. Lekin ularni narx-navosi baland. Necha yil ishlasa, biz bunga 2 yil boshida anaqa beramiz, garantiya deymizmi? Warranty'si bor, kafolatini beramiz va bu men bu panellar 20 yilgacha ishlay oladi. Bu yerda batareyaga 5 yil, endi 2000 sikl deyiladi. Qancha hali charge recharge tushunchasi bor-ku, lekin batareyasini ham alishtirish imkoni bor. Umuman olganda 5-10 yil bemalol ishlay oladi bu narsa. Tadbirkor energiyani odamlarga yetkazib berishdagi muammolar O'zbekistondagi elektr taqchilligining asosiy sabablaridan biri ekani. Agar xonadonlarni muqobil energiya bilan mustaqil ta'minlash ko'lami kengaytirilsa, sanoat ham rivojlana boshlashini ta'kidlaydi. Aholi hammasi muqobil energiyaga o'tdi deylik. Bu endi juda og'ir, nima deydi, vaqt ketadigan, juda bir qiyin anaqa nima deydi, qo'yilgan maqsad, lekin mayli maqsadiga yetib turib, o'sha odamlar, aholi garchi muqobil energiyaga o'tsa, faraz qiling 28% energiyamiz ishlab chiqarishga yo'naltirilsa. Zavodlarimiz 12 soat emas, 24 soat ishlasin. Hunarmandlarimiz 12 soat emas, 24 soat ishlasin. Zavodlarimiz 2 barobar ko'proq ishlasa nima bo'ladi, akajon? 2 barobar ko'proq mahsulot ishlab chiqaradi. Oxirgi yillarda O'zbekiston hukumatı ham muqobil energiya manbalaridan foydalanishni ko'paytirishga e'tibor qaratgan. Bundan 1 yil avval Energetika vazirligi 2030 yilga qadar umumiy quvvati 8000 megavat bo'lgan quyosh va shamol elektr stansiyalari qurilajagini e'lon qilgan. Hukumat qayta tiklanuvchi elektr manbalaridan foydalanishga qaror qilgan aholiga qator imtiyozlar joriy qilgan bo'lsa-da, odamlarda quyosh panellari samaradorligiga nisbatan ishonchsizlik hali armagani ko'zga tashlanadi. Behruz Hamzayev esa bu muammodan cho'chish kerakmasligini ta'kidlaydi. Odamlar hali u darajada ishonmaydi, chunki ushab ko'rmagan. Endi biz xalqimiz shunaqa, ushab ko'rmagandan keyin, birov kim uyga o'rnatmagandan keyin qiyin.
ko'pchilikda gaplashsak, ha, mana bu odam o'rnatgan, maqtaydi degan bir gap bor. Ya'ni kim o'sha sarafan, ya'ni odamni og'izdan og'iz o'tishi bor, marketingi haligacha ishlaydi bizada. Va bu shu narsaga biz ham yo'nalmoqchimiz. Kimdir bu yerda muammoni ko'rishi mumkin, lekin biz imkoniyatni ko'ryapmiz. Tadbirkor elektrga oddiy ehtiyoj sifatida emas, balki odamlarga imkon eshiklarini ochuvchi vosita o'laroq qarash lozimligi haqida gapiradi. Bu dunyodagi har bir insonda kuniga faqatgina 24 soat vaqt bor. Lekin o'sha 24 soatning sifati to'g'risida gap ketyapti. Uni ichida 12 soat menda svet yo'q bo'lmasa yoki o'qish imkoniyati bo'lmasa, faras qiling, faqatgina 12 soat o'qiy olsam, qolganlar mendan 12 soat ko'proq imkoni bor. Balkim to'g'ri, kuni kechasi bilan hech kim kitob o'qib nima qilmasdir, lekin hech bo'lmaganda 4 soat, 5 soat ko'proq uzusida izlansa, til o'rgansangiz ham 3-4 soat ko'proq dars o'rgansangiz, baribir kim o'rganmagan insondan, shuncha vaqt sarf qilmagan insondan baribir ko'proq rezultatga erishasiz-ku, natijaga. Xuddi o'sha misol. Biz insonlarga imkoniyat yaratib bermoqchimiz. Biz uchun elektr energiya bu faqatgina bir ehtiyoj emasdi, bu imkon yaratib berish zamini.